Uylanib oplabsan, biznes qilyapsan, o'rtoq. Hammaga emas ikkita mashina haydab yurish, manimcha. Qani, sirini ayt, o'rtoq, nima bo'ldi o'zi? O'rtoq, bilmadimu, faqat man bitta ish qilardim. Mana shu pulni olib qo'ying, oylik oldim. Topganingga baraka bersin. Bundan ham baland uylar olishlik nasib qilsin. Alloh akbar. Ona, uxlayotgan ekan, sizni bezovta qilgim kelmadi. Mana shu pulni oling, man ishga Bola, shoshayotgandim, duo bu qiling. Pullaringni o'zingda ham tursin. O'rtoqlaringni oldida uyalib qolmagin yana. Bor. Bola. Ona, duo qilib qo'ying, bo'ldi. Topganingga baraka bersin. Omin, Allohu akbar. Onajon, mana duolaringiz bilan moshina oldim. Права ngiz bor, bitta haydab ko'ring. Ha, bolama, haliyam man 18 yashar qiz deb o'ylaysan. Undan ko'ra mashinadachi bir xolangnikiga olib borib kel, bir maqtanib kelaylik. O'rtoq, man topganimni onamga olib kelib beraverdim, Olloh menga beraverdi. O'rtoq, to'g'ri yo'l tutibsan endi. Erondan behamma сок larni olib kiraman. Qo'li to'yini behamma сок lar bilan o'zim to'ldirib beraman, o'rtoq. Ma. Qanaqa qilib bunaqa oxirgi model mashinalar bilasan? San onangni duosini olgan bo'lsang, man ota onamni duosini olganman. Gaplashamiz.